Do'stlar, kunlaringiz xayrli, barakali bo'lsin. 2026 yil 26 yanvar, Mang'it mol bozor. Obunachilarni sog' salomat. Ana. Necha bo'lib turibdi, aka? 22 million. 22 million so'rab turgan. Mang'it mol bozor, aka. Mang'it mol bozor desangiz, chiqadi сразу. 22 million so'rab turgan ekan yana. Живой savdo. So'rayaptirman? Necha? 21. 21,5 million so'rab turgan ekan. Ajoyib narsa. Bo'ylari 1,30 chiqib borar. 1,20, 1,30. Nima atrofida. Savdosi. Sotiladigan variantlar. Mana ularchadan aytib turibdi. 28 milliondan aytib turgan ekan. Necha aytib tursak, aka? 22 million aytib turgan ekan. Shu qizil o'gichani. Do'stlar, shu mol 17 million so'm pul bo'libdi ana shu. Do'stim, nechadan aytib tursam bularni? 19 dan aytib turgan ekan. Necha so'rayaptirman bozor? Endi so'rab. Ey, savdoni qilsin. Bergisam 19 ga, ha? Telefon nomeri aytib do'stim. 99dan. 99 dan 069 069 15 04. 15 04. Do'stim, Bo'lsa beramiz. Kuni 33,5 bo'lsa berajak ekan. Bog'lanaverasizlar. Bag'aman deydi. Mang'itning moli, pisentli mol. Ya 17 millionga olingan mollar. Mana 17 million so'm pul bo'libdi do'stlar. Necha aytib tursiz? Aka, 21 qarama. So'rayaptirmi bozor? Bozor so'radimi bir narsa, aka? Nechaga so'radi? 18,5. Iyasi mana. Bu yer kimniki? Bilmem. Bilmaysizmi? Eshak amlar siznikimi? 20 million aytib turgan ekan. 20 million so'm. Necha so'rayaptimi bozor? 17,5. 17,5 so'rab turgan ekan. Necha aytib tursiz, aka? 19 million so'm aytib turgan ekan. So'radimi bozor? Necha so'rayaptir? 16 dedi, 16 yarim. 16, 16,5 ona so'rab turgan ekan. Bo'ylar bir 20 chiqib boradi. Ajoyib narsa. Adamlar yetmaydi. Bo'ylar uzun, baqlagan narsa. Aka, necha aytib tursiz? 22 million so'm aytib turgan ekan shu kalakni. 19 million so'rab turibdi. 19. 19 million so'm so'rab turgan ekan. Siz necha aytib tursiz, aka? 20 deb turibdi. 20 deb turibdi. Necha so'radi bozor, aka? 15. 15,5 mi? Savdongiz tursin. 20. Siz necha aytib tursiz, aka? 17 bo'lsa berib beraman. Ha, 17 bo'lsa berib berajaqsan. So'radimi bozor axir? Necha so'radi? 16,5 so'rab turibdi. Ajoyib narsa. 12 so'm desa. Bu variantlar, do'stlar. Egalari yo'q lekin. Bular kimdan ekan, aka? Sizdanmi? Nechadan bular? 20 so'm. 20 dan aytib turgan ekan. So'rayapti bozor? So'rayaptirmi? Nechadan so'rayaptir, aka, bozor? 18 ham bo'ladi. Ha, birinchidami? 18. Ha, 18,5 so'rab turgan ekan. Ana ekan. 17 yarim. Bu yerga 17,5 deydi. Bu yerga ne? Bu yerga so'raldimi? Bu so'ralmabdi ekan. Izzat akam, so'radingizmi? 16,5 million. 16,5 so'rasizmi? 17,5. 16,5 so'rab turgan ekan. 17,5 ber deb turibdi. Necha aytib tursiz, aka? 14 aytyapmiz. 14 million so'm aytib turgan ekan. Necha so'radimi bozor? 13 200 so'raman. 13 million 200 ming so'm so'rab turibdi. Savdongiz bersin, aka. Sizcha aytib tursiz, брат? Necha? 14 deb turibman ular? Bular 14 million so'm aytib turgan ekan. 18 ga so'rab turibdi. Necha so'm aytib tursak aka buni? 14 million so'm aytib turgan ekan. So'radimi bozor aka? 13 million so'rab turgan ekan. Mang'it mol bozorda. Bo'ylari birdan ziyodroq. Bozorda mol oz, do'stlar, bugun birinchi kun bo'lganga. Mang'it mol bozori. Bag'laton kichkina variantlardan ko'rsatib beramiz. Necha aytibsan, jo'ram? 13,5. 13,5, 13,5 aytib turgan ekan. To'rt tish, o otang. Yoshi bor ekanmi? Necha so'rayapti, jo'ram? 12,5. 12,5 so'rab turgan ekan. Shahli qadamlar. Savdoni qilib bersin, jo'ra. Sizcha aytib tursak buni? Million so'm aytib turgan ekan. So'radimi bozor? So'ramabdi eli bozor. Sizcha aytib tursak bozor? 14. 14 aytib turibsan. So'rayapti? So'radimi? 11 300 so'rab turibdi. 11 yarim. Million 300 so'rab turgan ekan. Chiqaramiz. Ketamiz. Bo'ylari 1 metr. 11 million 300 ming so'm so'rab turgan ekan. Necha aytib tursan, jo'ra buni? 13 aytib. 13 aytib. Necha so'rayapti? 12. 12 million so'm so'rayapti ekan. Bo'ylari 1 metrdan ziyodroq. Savdongni bersin. Necha aytib tursiz aka? 16 aytib turibmiz. 16 million so'm aytib turgan. So'rayaptimi bozor? Necha so'rayapti? 13,5, 13,5 million so'm so'rab turgan ekan. Mana o'ja ekan. Ajoyib narsa bog'liq. Savdoni bersin. Sizcha aytib tursiz aka? 12? 13. Ha, 13 aytib tursiz. So'rayaptimi bozor? So'rayapti. Necha so'rayapti aka bozor? 11 ga. 11 million so'm so'rab turgan ekan. Savdoni bersin aka. Kichkina o'jaklar. Necha aytib tursiz aka bularni? 11 dan aytib. 11 milliondan aytib turgan ekan. So'rayaptimi bozor aka bir narsaga? Necha deyapti aka? 18 yarim. 8,5 million so'm so'rab turgan ekan shu o'jak. Savdosi bersin aka. Bo'ylari 1 metrdan chamalab borar. Chiqib ham boradi bir kun. Bir kun chiqmas. Qili chiqmaydi, lekin qarasi chiqadi. Sizcha aytib tursa aka o'jakni? 12. 12 million so'm aytib turgan ekan. So'radimi bozor? Hozir 9 ga so'radi. 9 millionga so'rab turgan ekan. Savdosi bersin aka. Va. Necha aytib turibsiz? 14 dan buni oladi. Ha, bular 14 danmi? Kelishadi. Necha kelishadi? Necha so'radimi bozor? So'rab turibdi. Necha so'radi? 11,800 dan. 11,800 dan so'rab turgan ekan. Savdosi bersin aka ana. Bozor narxlari shunday, do'stlar. Sarisini 10 million 400 ga so'rab turgan ekan. Siz necha aytib tursiz aka buni? 14 million so'm aytib turgan ekan. Necha so'radimi bozor aka? 11,5. Savdosi bersin aka. Ajoyib narsa ekan yana bag'atoq. Dehqonning moli. Ana. Siz necha aytib tursiz aka? 12. 12 million so'm aytib turgan ekan. Necha so'radimi bozor aka? Hozir so'rab turibdi, 9 ham so'rab turibdi. 9,5 million so'm so'rab turgan ekan yana. Savdosi bersin aka. Odamlar ko'rsa. Sotilib ketar, xudo xohlasa bu mol. Ha, sotilib ketar. Savdosi bersin aka. Mol oz, do'stlar, o'jak bozordan ham mol kam bugun dushanba kun bo'lganga. Birinchi kun bo'lganga mol ozroq. Do'stlar, shu qachardan oldik, xudo xohlasa. 12 million 200 ming so'm pul bo'ldi, do'stlar. 4 oylik bo'z. Qimmatmi, arzonmi, do'stlar? Kommentariya, like bosib ketinglar. 24 bo'lsa berajaqsizmi aka endi buni? 25 bo'lsa berajak ekan shu akamniki. Telefon nomerlaringizni aytib bersangiz. 33lik. 33lik 202 202 88 77. 88 77. Telefon qiladi, bog'lanaverasiz. Kelishib beraman deydi. Ajoyib narsa.